maksat bitti. Bu hoşuma arkadaşı tekrarına istirak ettiğim maksatımız. Yagonu bitti maksatını işleyemiz. Tarımız sıfatının mazmununu aşırış. Farzandlarımızda bilimli kılış. Ularda uşa masuliyatı yıkayacak ol oladigen. Gelecekimizde tamamlayıdigen. Ve bizim uşa respublikamızda Jahondagi eng ilg'or mamlakatlar qatoriga qo'sha oladigan qilib tarbiyalash va ta'lim berish. Bu faqatgina o'qituvchiga bog'liq. Boshqa yo'li yo'q. Chunki ko'p holatlarda hamma narsa maktabga qolib ketdi, ota-ona qaramayapti deymizda, lekin bu bizdan mas'uliyatni olmaymiz. Biz baribir o'qituvchimiz, biz baribir bolaning ta'limiga, tarbiyasiga mas'ul bo'lgan shaxslarmiz. Shuning uchun bu narsani unutmaslik kerak. Borib mana bu monokursda olgan bilimlarni, yangiliklarni, nimalardir o'rgangan bo'lsak, buni hammasini maktabga endi ko'chirish kerak. Ta'lim olishda eng yaxshi yo'li ta'lim berish asl. Bu yerda nimadir o'rgangan bo'lsanglar, shuni borib maktablarga o'qituvchilarga, o'quvchilarga o'rgatsanglar, bu bir umrlik bo'lib niyatimizda aniq bilimga, ko'nikma malakaga aylanib qoladi. Hozir shu yerda o'qigan narsam shu yerda qolar ekan, demak bir oylarimiz niyalarimiz o'zgartirish haqida bir oy davomida sizlar gapirdik. Bo'ldi, hamma narsani o'qituvchi sifatida men bilaman, faqat men o'rgatishim kerak o'quvchiga degan fikrdan endi voz kechishimiz kerak. O'quvchiga uni o'qishi uchun faqat sharoit yaratuvchi odamga aylanishimiz kerak. U bilimni o'zi topib oladi. Kafetsiyada hammamiz biladigan o'sha mashhur maqol. Baliq yeyishni emas, baliq tutishni o'rgatsang, u keyin ham o'zi qorni ochganda baliqni tutib olib o'zi yeydi. Ta'lim ham xuddi shunday bo'lishi kerak. Bekorga kompetensiya degan tushuncha kirib kelmadi. Ya'ni hozirgi zamonaviy ta'limni rivojlanishi o'quvchini faqat bilimli qilishni o'zi yetarli emasligini ko'rsatyapti. Bilim bo'lishi mumkin o'quvchida, lekin u bilimini hech qayerda sarflay olmaydigan bo'lsa, undan ma'no yo'q. O'quvchiga o'sha texnologiya fanida elektr bo'limi bor, lekin o'quvchi 10 yil o'qib maktabni bitiradi-da, uyiga o'chib qolsa, zamchiga almashtirish yoki bitta oddiygina zanjirni qilish uchun ustoz olib kelishga to'g'ri keladi. Bu nima degani? Demak, biz uni o'quvchini hayotga tayyor qila olmadik degani. Maqsadimiz shu bo'lishi kerak. Endi o'quvchiga faqat bilim berish emas, balki uni bevosita hayotga tayyorlash kerak. Mana shu narsa uni kompetentligini shakllantiruvchi vosita bo'lib xizmat qiladi.